Buxoriy majmuasi, o'sha yerda hojatxona, elaqasi, tahoratxona. Mana bu yerdan kirdik yon tomonidan. Bu to'rtta minorani bittasi. Ham kolonnalar hammasi zo'r. Mana eski o'sha yerdagi o'rtada turgan daraxtlar qopti bular. Hozir mana chiroqlarni mana sekin-sekin yoqyapti. Shomga mana ichini ochar ekan. Bu nima yoki yondagilar nima? Keyin mana bu hozir boraman, yon tomonidan kirilar ekan. Bu bitta podvol ekan. Mana shu yurgan yo'limizning tagida muzey ekan. O't o'shliqa. No, u 1-apreldan ochilar ekan. Hozircha muzey yopiq. Namoz vaqtida mana bu korpusni birinchi etajni ochishar ekan. Hozir kirganda yana bir olib ko'ramiz. Mana fontanlar qilib zo'r qilib qo'yishgan. Mana ziyoratdan chiqish, ziyoratgoh to'g'riga, madrasaga o'tish, muzeyga kirish. Mana shu yerda muzeyga kirilar ekan, shu zinadan tushilar ekan. Shunaqa deyishdi. Va erkak va ayol hojatxonasi naryoqda. Mana bu muzeyga shu yerdan kiriladi.